Assalomu alaykum, Vodiy memberlar kanali obunachilari. Xudo xohlasa, bugun yana navbatdagi zakaz tayyorlagan komplektimizni video обзор ini qilib o'tamiz, ya'ni klientimizni o'zini uylaridan. Bu komplektimiz o'zini обой iga, потолок iga moslanib qilindi. 16 talik komplekt. Bu komplektimiz tullari kapalak fason deyiladi, arab tomchi, краска шампан цвет, Xitoy gulli material kombinatsiya qilingan. Stolimiz размер i 3,5 ga 1,20 размер da. Stolimizni xom taxta qilib foydalansa ham bo'ladi. Tumbasi 3 dona bo'ladi, tagidagi qismi. Oyoqlari. Stolimiz yog'och yong'oqda aytib o'tdik. Xitoy, Turkiya мочалка. Краска lari шампан цвет da. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, videoni pastda telefon raqamini qoldiramiz. Telefon qilsanglar, xudo xohlasa, bundan bo'lakcha variantlari, misoli обой lar, pardalar qanaqa bo'lsa, o'shanga moslab chiqarib berish imkoniyatimiz mavjud. Доставка O'zbekiston bo'yicha ishlayapti, kelishgan narxlarda. Bu komplektimiz Andijon viloyatiga tayyorlandi. E'tibor uchun kattakon rahmat, sog' bo'lasizlar.